Xullas, assalomu alaykum hammaga omonatchilik. Bugungi reklamamiz Babakan kafesida bo'ldi. Man sizga tushuntirib o'tadigan bo'lsak, bu yoqdan paxta zavod, ana yoqdan Hakim maktabxona. Hozir ichkarigi обзор sizlarga bir chetdan ko'rsatib beramiz. Подписчик lar ming aytgandan bir marta ko'rgan yaxshi deydi-ku. Ichkarigi обзор imizni aytamiz hozir. Obunachilar, mana keldik mana. Xonalarimizdan 5 xonamiz bor. Qaysida o'tirsalar bo'ladi, eshikdan qarasa qaysida o'tirasizlar. Nima deymiz? Ovqatlardan baliq bor, tovuq bor, bovur bor, go'sht bor, jiz bor, manta bor, börek bor, somsa bor. Заказной балабам. Nima desa, boshqa ovqatdan pishirib beradi. Kelib заказ etsanglar bo'ladi. Nomerni ekranlarga qo'yib qo'yamiz. Nasihatni chiqajak ekan. Yana bir ovqat qolib ketdi. Kurtuk bor, yillik kurtuk. Заказ ni pishirib beradi, qanday desanglar. Tap ertaroq aytib qo'yasizlar, uni sal ertaroq pishirib qo'yadi-da, keyin orqadan kelib yeb ketaverasizlar ertaroq kelib. Nima deymiz? Доставка ovqatlar ham bor. Доставка etib beramiz agar. Ular ham bor. Bu ham shu yog'ida nomerni ekranga qo'yib qo'yamiz dedim-ku. Gaplashib orqadan kelaverasizlar. Rahmat, sog'.